Yo odam otamning bolasi, akangdan ukangdan tondingmi? Jahonni urushga botirib, qotillik zahriga qondingmi? Qurolni ko'tarib yelkada, akangni ukangni otgani, eng katta otangni yig'latib, arzimas mol dunyo topgani. Qoladi mol dunyo dunyoda, otangni oldiga borasan, yig'idan qizargan ko'ziga nima deb bahona qilasan? Qo'lingdan o'lganlar tirilib, qasos maydonida turadi. Adolat mezoni qo'yilgan, kim seni aka deb biladi? Adolat mezoni qo'yilgan, kim senga ukalik qiladi?